Andijon viloyatida elektr energiyasi ta'minotini yaxshilash hamda 2023-2024 yillar kuz-qish mavsumida magistral elektr tarmoqlari, elektr qurilmalarini barqaror ishlashini ta'minlash maqsadida prezidentimizning tegishli qarorlari ijrosi yuzasidan Andijon viloyati Bo'ston, Ulug'nor, Baliqchi va Shahrixon tumanlarini barqaror elektr energiyasi bilan ta'minlashga qaratilgan umumiy qiymati 253.4 milliard so'mlik loyiha Shahrixon tumanida 220 110 kilovatli saroy podstansiyasining birinchi bosqichi qurilib, bir dona 125 megavatli transformator ishga tushirildi. O'zbekiston Respublikasini masalan 2017 yillarda yoki 16 yillarda quvvatini olsak, 180-200 million atrofida bo'lsa, bugungi kunda 280 million kilovatsoat sutkalik iste'moli elektr energiyaga talab mashnaqa bo'ldi. Ya bu yilgi qish mavsumlarida 300 milliondan oshiq kunlik iste'mol ko'tarilishi kutilyapti. Chiqarilgan elektr energiyani qoplash uchun O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari korxonasi albatta bu elektr energiyalar bizning yirik podstansiyalarimizga kelib tushib, hududlarga tarqaladi. O'shaning uchun o'zimizning quvvatlarimizni mana shu oxirgi 5 yil ichida 7000 megavatga ko'tardik. 7000 megavat bu respublika iste'molini 55% quvvatiga teng, iste'mol quvvatini. Endi biz bu ishlarni bosqichma-bosqich amalga oshirib boryapmiz. Albatta, bu yerda ikki xil yo'nalishda ishlayapmiz. Modernizatsiya rekonstruksiya yo'nalishi bo'yicha va yangi qurilish yo'nalishi bo'yicha. Mana bugun ko'rib turibsizlar, Andijon viloyatining Shahrixon tumanida hurmatli prezidentimizning 459-chi qarori bilan 22-chi yildagi qarori bilan mana shu podstansiyani boshlaganmiz. Mana bugun birinchi navbatini ishga tushirdik. Shu kunga qadar Bo'ston, Ulug'nor, Baliqchi va Shahrixon tumanlarining elektr ta'minoti 220-110 kilovatt kuchlanishli Hakan podstansiyasidan bo'lgan. Ushbu podstansiya Andijon tumani Hakan sanoat hududida joylashgan bo'lib, tarmoq uzunligi hisobiga elektr energiyasida texnologik sarf yo'qotishlar ko'p bo'lgan. Tadbirda qayd etilganidek, endi ushbu hududlarda nafaqat aholi iste'molchilari, balki tadbirkorlik subyektlari va ijtimoiy soha maskanlarida ham elektr energiyasida barqarorlik ta'minlanadi. Loyihani dastlabki bosqichi ishga tushirildi. Buning natijasida Bo'ston, Ulug'nor, Baliqchi va Shahrixon tumanlarining elektr ta'minotidagi zo'riqishlar anchagina pasaydi. Natijada 450dan ortiq ijtimoiy soha obyektlari, 3,5 mingdan ortiq tadbirkorlar va mingdan ortiq aholi xonadonlariga uzluksiz elektr energiyasini yetkazib berish imkoniyati yaratildi. 220-110 kilovatli saroy podstansiyasini ishga tushirishi natijasida 220-110 kilovatli Hakan podstansiyasining yuklamasini 100 megavatga yengillashtirish, elektr energiyasida yo'qotishlarni kamaytirish hisobiga Andijon shahri hamda Andijon, Asaka, Buloqboshi, Xo'jaobod, Marhamat va Jalaquduq tumanlari iste'molchilarini elektr ta'minoti yaxshilandi. Shahrixon tumanida bir katta bir shodiyona desam bo'laveradi qilib. Xalqimizni tabassumini ko'rib turibsiz, xursandchilik ustiga xursandchilar bo'lyapti. Mana bu podstansiya yuqori kuchlanishli pastda qurilish sharofati bilan viloyatimizni 30-40% aholisi uzluksiz elektr energiyasi ta'minlashini eshitib, yana ham xursand bo'lib ketdik hozir. Shahrixon xalqi aholi jihatidan butun viloyatimizning eng katta tumani hisoblanadi. Bu yoq mana Bo'z tumani, Ulug'nor tumani, Baliqchi tumanidagi aholilar ham bir nihoyatda bir juda bir chiroqli ko'taringi ruhda bu xabarni eshitdi. Muhtaram prezidentimizga biz minnatdorchiligimiz cheksiz shukronaligimizni aytaman men. Andijon viloyati Andijon tumanida Powerchina korporatsiyasi tomonidan quvvati 400 megavatt bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyasi qurish ishlari boshlangan bo'lib, loyihani birinchi bosqichda 2024 yil 1 aprel holatiga 100 megavatt quvvat bilan ishga tushirish hamda 2024 yil 30 noyabr holatiga to'liq quvvat bilan ishga tushirish rejalashtirilgan. Qurilish natijasida yiliga 700 million kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi. 212 million metr kub tabiiy gaz iqtisod qilinadi. Atrof muhitga 294 ming tonna chiqindi chiqishining oldi olinadi. Ushbu quyosh fotoelektr stansiyasi ishlab chiqargan elektr energiyasini qabul qiluvchi podstansiyalar yuklama baland bo'lganligi sababli qabul qilish imkoniyati bo'lmas edi. Yangi qurilgan 220-110 kilovatli saroy podstansiyasi ishga tushirilishi natijasida 220-110 kilovatli Hakan va Yulduz podstansiyalarining yuklamasini yengillashtirish hisobiga quyosh fotoelektr stansiyasi ishlab chiqargan elektr energiyasini qabul qilish imkoniyati yaratiladi.
Andijon viloyatining Bo'ston va Ulug'nor tumanlarida shu kunga qadar 110 kilovatt kuchlanishli havo tarmog'i va pastansa bo'lmagan. Keyingi yillarda elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati Andijon hududiy filiali tomonidan Bo'ston tumanida 240 megavatli va Ulug'nor tumanida 240 megavatli 2 dona 110, 35, 10 kilovatli kuchlanishli pastansalar va 110 kilovatli kuchlanishli havo tarmog'i qurish rejalashtirilgan. Ushbu pastansalarni elektr ta'minoti yangi qurilgan 220 110 10 kilovatli saroy pastansiyasidan ta'minlanadi. 5 gektar yerga katta inshootni 1 yilga qolmasdan putkizishdi-da. Bu oson ish emas, men o'zim quruvchi kasbim, lekin u tasavvur qilyapman bu yerda qancha ishlar bo'lganligini. Endi bu yerda yana bir narsani xalqimiz bilib olish kerak, tejamkorlik degan narsa bor. Buni qadriga yetishimiz kerak. Har bir narsani qadriga yetishimiz kerak. Elektr energiyani ham, suvni ham, gazni ham hammasini buni shukronalarini aytib turib, bugun ertaga bilan tadbirdan keldim. Ular hayajon bilan aytishyapti, kayfiyatlari zo'r. Bora u yerdagi barcha narsalar tasavvurlaringiz bizga kelib ayting deyapti qilib. Bu butun tumanga, butun viloyatga hammasi joyiga yetib bo'ldi bu yangilik hozir. Yaqindan beriga yangi kuchlanishli pastansiya bizning viloyatda qurilmagan ekan. Buni ham hozir mana eshitdim mutaxassislardan. Bu katta yangilikda nihoyatda. Bosqichma-bosqich Andijon viloyatida ijtimoiy, iqtisodiy asosiy o'sha rivojlanishda bo'lgan elektr energiyaga talablarni bosqichma-bosqich biz ham ulardan oldinroq o'zimizni quvvatlarimizni qo'yib qoplab borishi asosiy maqsadimiz. Endi asosiy maqsadimiz o'zi mana shu bu mana shu podstansiya bilan Andijon viloyatining 4 ta tumanida elektr ta'minoti juda yaxshilanadi. Albatta bu yaqin bo'lganligi uchun bu tumanlarga elektr energiyaning sifati birinchidan juda yuqori sifatga ko'tariladi. Bundan tashqari mana shu Baliqchi, Ulug'nor, Shahrixon va Bo'ston tumanlarida buni aniq sezishadi. Juda ham bu yilgi qish mavsumidan o'tishda ham juda yaxshi bo'ladi. Va Andijon viloyatining markaziy qismidagi podstansiyalarni hammasini yirik podstansiyalarni yuklamasi yengillashtiriladi. Kelgusi yillarda bu podstansiyada yana ikkinchi navbati ishga tushiriladi. O'shanda podstansiyaning quvvati 250 megavolt amper bo'ladi. Undan keyin 25-yinchi yilga borib 400 megavolt amperga yetkaziladi va Andijon viloyatini uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlashda mana shu atrofdagi hamma rayonlarda va Farg'ona viloyatini shunga yaqin bo'lgan viloyatlarni elektr ta'minotini yaxshilashda asosiy manba hisoblanadi.